Diqqat tanlov. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va ma'rifat markazi Vatan taraqqiyotiga mening hissam shiori ostidagi ilmiy ommabop maqolalar tanlovini e'lon qiladi. Tanlov quyidagi yo'nalishlarda bo'lib o'tadi. Yuksak ma'naviyatli avlod 3-chi renessans bunyodkorlari. Millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik o'zbek xalqining yuksak qadriyatidir. Yangi O'zbekiston ma'rifatli jamiyatini yaratishda yoshlarning o'rni. Yoshlar hayotida virtuallashuv sabablari va omillari. Ushbu tanlovda maqola chop ettirish mutlaqo bepul. Tanlov yakunida har bir yo'nalish g'oliblari pul mukofoti bilan taqdirlanadi. 3-chi o'rin 3 million so'm. 2-chi o'rin 5 million so'm. 1-chi o'rin 8 million so'm pul mukofotlari bilan taqdirlanadi. Qaytgancha, maqolasi qabul qilingan barcha mualliflarga jurnal to'plami va sertifikat taqdim etiladi. Siz o'z maqolangizni joriy yilning 20 yanvar sanasigacha quyidagi Telegram manziliga yuborishingiz shart bo'ladi. Hoziroq harakatni boshlang.